bayram ismining ma'nosi erkaklar ismi bo'limida to'liq ifoda etilgan shu sababli bu yerda faqat qizlar ayollar ismini e'zodlash turlarini beramiz ya'ni erkalash turlari bayram bayrambeka bayramoy bayramsuluv bayramgul bayramjon banon ismining ma'nosi barmoqlari nozik ipakdek mayin qulli barmoqlarining uchlari musiqabor ba, raqqosa barmoqli nozik barmoqli nozanin degan ma'nolarni anglatadi de. ismni e'tizozlash hurmatlash va elkalash turlari banona banonoy banonxon banot banotoy yuqoridagi bayramoy ismining ma'nosini kanalimizdan ko'rib olishinglar mumkin kanalimizda ham bayram ismini ya'ni erkaklar ismi qatorida kiritganmiz ya'ni ma'nosini aytib berganmiz siz o'z ismingiz ma'nosini bilasizmi agarda bilmasangiz bizning kanalimizga kirib o'z ismingiz ma'nosini to'liq bilib olishingiz mumkin sizni albatta kanalimizda kutamiz